Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari. E'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Ronaldo zaxiraga olinganidan norozi bo'lib EMI o'yinini yakunlamay Old Traffordni tark etdi. Manchester United hujumchisi Cristiano Ronaldo uzoq tanaffusdan so'ng Rayo Vallecanoga qarshi o'rtoqlik bahsida asosiy tarkibda maydonga tushib, o'yin emas, o'yindan keyingi harakati bilan e'tiborga tushdi. EMI'ning Old Traffordda Ispaniya klubiga qarshi o'tkazgan o'rtoqlik o'yinida asosiy tarkibda maydonga tushgan 37 yoshli forward birinchi bo'limdan keyin zaxiraga olingan va uning o'rniga maydonga tushgan Amad Diallo Manchesterliklarning yagona goliga mualliflik qilgandi. Daily Mail va bir qator ingliz nashrlari xabariga ko'ra, Ronaldo tanaffusda zaxiraga olingandan norozi bo'lib, ikkinchi bo'lim davom etayotgan paytda o'yinni kuzatmay, Old Traffordni tark etgan. Muxlislar portugaliyalik yulduzning o'yinni erta tark etganini rasmga tushirgan. Esadamiz Cristiano bungacha Unitedning mavsumoldi 5ta o'yinini o'tkazib bordi. Osiyo va Avstraliyadagi turnirga ham bormagan edi. Avvalroq 37 yoshli futbolchi Yevropa Chempionlar Ligasida ishtirok etadigan klub safiga o'tish fikridan qaytmagan haqida xabar qilingandi. O'rtoqlik o'yini Liverpool o'z uyida Strasburgga yirik hisobda yutqazdi. Liverpool yangi mavsumga tayyorgarlik doirasida so'nggi o'rtoqlik bahsini o'tkazdi. O'z uyida Strasburgni qabul qilgan klub jamoasi javobsiz 3ta to'p o'tkazib yubordi. Ma'lumot o'rnida Liverpool bir kun avval Angliya Superkubogida Manchester City bilan o'ynadi. Shu sababli Fransiya klubiga qarshi bellashuvda asosan yoshlar maydonga tushirildi. Kanalimizning doimiy homiysi sizga eng katta koeffitsentlarni taklif qiladi. Kiring ro'yxatdan o'ting Real Food kodi orqali katta bonusga ega bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Omad silkasi esa doimgidek kommentariyada. Espanyol to'purari Realdan taklif kutmoqda. Kataloniyaning Espanyol jamoasi hujumchisi Raul de Tomas faoliyatini Realda davom ettirmoqchi. Marka xabariga ko'ra Benzemaga o'rinbosar hujumchi izlayotgan Real hozircha De Tomas variantini ko'rib chiqayotgani yo'q. Futbolchining o'zi esa boshqa jamoalar taklifini rad etib, aynan qurolli klubidan shartnoma kutmoqda. 27 yoshli forward aynan Real tarbiyalanuvchisi hisoblanadi. 2019-yilda u Benfikaga 20 million yevro evaziga sotib yuborilgan edi. U yerdan futbolchi Espanyol safiga borib qo'shildi. EMI va Liverpool bir futbolchi uchun kurashadi. EMI Niderlandiyadan yana bir futbolchi xarid qilishi mumkin. Xabarlarga ko'ra PSV yarim himoyasi Ibrahim Sanxari Qizilvistlar tomonidan kuzatuvga olingan. Ammo bu xarid oson bo'lmaydi, negaki Sangariyaga PSG ham qiziqish bildirmoqda. PSV'ning o'zi futbolchini sotishni istamaydi. Futbolchi 35 million yevrolik tovon puli hamda 2025-yilga qadar mo'jallangan bitimga ega. PSG o'z yulduzini jamoada olib qolishga harakat qiladi. Xabarlarga ko'ra Parijga rahbariyati Lionel Messi bilan shartnomani uzaytirish borasida muzokaralar o'tkazgan. Messining amaldagi bitimi 2023-yilning yozida yakun topadi. Uni Barselonaga qaytishi borasida mishmishlar mavjud. Ammo futbolchining o'zi yangi mavsumda PSGga Yevropa Chempionlar Ligasini yutishda yordam bermoqchi. Juventus Lazio yetakchisini o'z safiga qo'shib olmoqchi. Lazio'ning serbiyalik yarim himoyasi Sergey Milinkovich-Savich faoliyatini Juventusda davom ettirishi mumkin. Italiya ommaviy axborot vositalari bergan ma'lumotlarga ko'ra, turnirliklar 27 yoshli futbolchi uchun Lazio'ga 44 million yevro Daniel Ruganini taklif qilishgan. Hozircha rimliklar bu taklifga o'z javobini bergani yo'q. Milinkovich-Savichning amaldagi shartnomasi 2024-yilda yakunlanadi. Transfer market uni 70 millionga baholagan. Umtitini o'z safida ko'rishni istaydigan klub topildi. Olympiakos Barcelona'ning fransiyalik himoyasi Samuel Umtitiga qiziqish bildirmoqda deb xabar beradi Ispan. Manbaning xabariga ko'ra Gressa klubi yozgi transferlar onasida futbolchini ijaraga olish variantini ko'rib chiqmoqda. Avvalroq fransiyalik futbolchi Ringga borishi mumkin edi, ammo tibbiy ko'rikdan o'tmagandi.
28 yoshli Umtiti o'tgan mavsumda Barselona tarkibida bitta o'yinda maydonga tushdi. Uning klub bilan shartnomasi 2026-yilning yoziga qadar mo'ljallangan. Barsa maqsadini e'lon qildi. Barselona prezidenti Joan Laporta jamoaning yangi mavsumdagi maqsadlarini ochiqladi. Men jamoa kelasi mavsum La Liga chempionligi va Yevropa Chempionlar Ligasi g'olibligi uchun kurashishiga ishonaman. Har ikki musobaqada g'olib chiqishga harakat qilamiz. Bunga imkoniyatimiz yetarli. Jamoa Barselonaning o'ziga xos o'yin uslubini namoyish qila oladi. Bu usul muxlislarga juda yoqadi, deydi Joan Laporta. Barselona yangi mavsumdagi ilk rasmiy uchrashuvini 13 avgust kuni o'tkazadi. Shu kuni Xavi Hernandez shogirdlari Ispaniya chempionatining ilk turida Rayo Vallecano jamoasini qabul qiladi. Gvardiola Hollandning City libosidagi birinchi o'yiniga qanday baho berdi? Manchester City bosh murabbiy Jose Guardiola Norvegiyalik hujumchi Erling Hollandning ilk uchrashuvi haqida gapirdi. Hujumchi Liverpool bilan Angliya Superkubogi o'yinida asosiy tarkibda maydonga tushdi. Unda imkoniyatlar bo'ldi, birinchi taymda 2 yoki 3 ta va o'yin oxirida bitta. U ko'p marta kurashga kirishdi va astoydil harakat qildi. U bugun gol ura olmadi, ammo boshqa kun buni eplaydi, deydi murabbiy. Istalbidamiz Norvegiyalik Angliya klubiga 2022-yilning yozida ko'chib o'tgandi. Avvalroq Holland kechagi bahsning eng yomon futbolchisi bo'lgani aytilgan edi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video qiziqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.